videolar çıkarış masalası diyeyim çıkıp etip falan. Aynı YouTube'dan mı üçün videolar çıkmaya koydu. Kanalım yok, yopuldu. İdeye yok, ideye tükaldı. Ne bakıl işte bilmeyim ben. Hozirgi realnosti kabul kılış gerek. Bir bank kartalarda çıkarıp bu narsanı masal bir makam buladı. Şeyler zengi böyle de mi? Yok ki bu loyuka yopuladı mı? Muamma bulup durdu. Bunun sabah nima? YouTube kanal yopulup geçişi mümkün. Nima uchun sheirlar jangi deb atagamiz? Shuncha vaqt oralig'ida nima bilan shug'ullandingiz? Betri o'zi nima? Bor yo'g'i 100 ta inson bo'ladi. Kechasi 12 gacha ishlashga majburman. YouTube kech qorib bemalol sharmanda qilishlar mumkin. Bular hozir ham reklama qilaman. Dam olmoqchiman. Assalomu alaykum Rustam aka. Ancha vaqtdan beri YouTube'ga video chiqarmay qoldingiz. Bundan sabab nima? Hamma gap assalomu alaykum. Demek bu bölümün adaşmasam 5. dublda olayaptız. Anca videolar çıkarış masalası diyem çıkıp getip falan. Nu, to ist. Buradan ege şuna kamera yongandan video ne kırışıp get olma yapam. Buna doğru o zaman tanafuz o diye kabaytkandı. Sabah böze gerek. Yani YouTube'dan mı üçün videolar çıkmaya koydu. Demek o diye kal bizi tilde aytadık olmuşsak YouTube kanalımın yopuldu. Lekin o'z ko'rib turganlarda mana YouTube'da o'z video qo'yapman. Yopilishiga sabab nima? Demak, YouTube kanalimning yopilishiga sabab avvalgi videolarimda, yordam videolarida yoki kimdir pasportini yo'qotib qo'ygan paytda, yoki qanaqangidir kimdir pasport topib olgan paytda olib kelib berganda biz ko'rsatganmiz mana shu pasport, mana shu insonni qidiryapmiz degan videolarimizda mana hozir YouTube'da yangi qonun chiqdi, shu birovni pasportini danlarini ko'rsatish mumkin emas. Shu tufayli menda juda ham ko'p videolar bor, birovlarning pasportini ko'rsatganman. Shu videolarga strike kelib, hozirgi kunda vot yana vastanovit qildik-ku, lekin qanaqangdir ma'lum bir miqdorda YouTube kanalim yopildi. Lekin o'zlardan iltimos qilib bo'lgan bo'lardim. Bilasizlar, kamdan-kam so'rayman bu narsani. Bittadan shu like qo'yib, videoni tagiga shunchaki любой narsa yozishingiz mumkin, kommentariy yozib qo'yinglar, chunki kanal juda ham ko'p vaqt oralig'ida video qo'yilmaganligi tufayli tenivoy banga tushib qoladi. Bu tenivoy bandan chiqishi uchun menga o'zgina motivatsiya bo'lish uchun sizlarning yordamingiz kerak. Bittadan like qo'yib, kommentariy yozib, do'stingizlarga podelitsiya qilsanglar, bu maqsadga muvofiq bo'lardi va men sizlardan xursand bo'lgan bo'lardim. Yana men boshqa video blogerlarga ham maslahat bergan bo'lardim ki, agar shunaqangi videolar bo'lsa, lekin ko'p blogerlar o'chirib tashlashgan, shu kimda pasportni danlarini ko'rsatib video qilgan bo'lsa, ko'pchilik o'chirib tashlashgan. Biz hozirgi kunda shunchaki o'chirmasdan o'sha joylarni zamaz qilib chiqdik. 900 ta videoni, bu juda ham og'ir mehnat. Va yana YouTube'dan hozir yana bir yangi qonun desak ham bo'ladi, kelib tushdi. Hozirgi kunda Sberbank kartalarini ham agar siz ko'rsatsangiz, bu narsa uchun ham YouTube kanalingizni misol strike berib, kanalingiz yopilib ketishi mumkin. Agar kim уже video qilayotgan bo'lsa, Sberbank kartalarini chiqarib, bu narsani maslahat bermagan bo'lardim, chunki bu videolarga ham rano или поздно strike keladi. Shunaqa, shu tufayli video qila olmadim YouTube'ga. Mana hozir endi konkretni videolar qilishni boshlaymiz va juda ham ko'p yangiliklar bor. Buni video davomida eshitib ko'rib o'qib bilasizlar. Keyingi yana bir sababi, avval videolarga unchalik ko'p e'tibor bermaslik, kachestvaga, ovozga, kartinkaga. Hozir bu narsalar ustida ko'p zamorachivatsiya qilyapmiz. Texnikalarni obnovit qildim. Juda ham ko'p texnikalar oldik, juda ham ko'p shoularga tayyorgarlik ko'ryapmiz. O'ylayman, kartinkani ko'rib turibsizlar, qanchalik yaxshi. Buning uchun bittadan yana o'zingizlar fikrlaringizni bildirsanglar, maqsad qilmoqchi bo'ladi. Keyingi savol. Sherlar jangi bo'ladimi yoki bu loyiha yopiladimi? Sherlar jangi loyihasi avvalambor sizlarga bog'liq. Agar sizlar bo'lsin desanglar, kommentariyada qanchalik ko'p o'zingizlarni izohlaringizni qoldirsanglar, shunga qarab harakat qilamiz. Lekin men uchun oladigan bo'lsak, sherlar jangi bu mani bir farzandim deb bemalol ayta olaman. Konechno xohlayman bu proyekt yashashini, bu proyekt gullab yashnab, zo'r bo'lib ketishini xohlayman. Lekin ayrim sabablarga ko'ra reklamadatorlar pul ajratishi hozircha o'zgina
muammo bo'lib turibdi. Bunga sabab nima? Ko'pchilik xabari bor, hozirgi bo'layotgan butun dunyodagi voqealar tufayli YouTube kanal yopilib ketishi mumkin. Agar oladigan bo'lsak, hozirgi dunyoda bo'lib o'tadigan ishlar tufayli YouTube вообще Rossiya hududidan O'zbekiston hududiga вообще yopilib ketishi mumkin YouTube. YouTube bo'lmasligi mumkin. Shu munosabat bilan alternativ kanallar ochib qo'yganmiz. Hammasi pastda bo'ladi. Rutub, Yandex.Zen, Telegram, hammasi pastda kirib obuna bo'lib qo'yinglar unga ham. Shu munosabat bilan ko'p reklamadatorlar, pul ajratadigan insonlar hozircha ikkilanib o'ylanib turibdi. Lekin sizlar qo'llab-quvvatlasanglar albatta bo'ladi. Nima uchun she'rlar jangi deb ataganmiz? Chunki she'rlar jangi binominal so'z. Bu tojik tilida ham, qirg'iz tilida ham, qozoq tilida ham, o'zbek tilida ham tushunarli. She'rlar jangi. Shu munosabat bilan shunaqangi nom qo'yganmiz. Lekin hozirgi kunda she'rlar jangidan tashqari yana R3 Fighting Championship loyihamizni ham yo'lga qo'yamiz. Bu o'zgina o'zgacha loyiha bo'ladi. Uning uchun biz hozir любительский turnirlar juda ham ko'pchiligingiz biladi. Любительский turnirlar juda ham ko'pchiligingiz bilasizlar. Demak, uning uchun sharoit qilganmiz. Mana ko'rib turibsiz, sport zalimizda oktagon va bayislar chiqib kelishi uchun sharoit qilganmiz. Pachash har hafta yakshanba kuni xudo xohlasa R3 sport zalimda turnirlar bo'lib o'tadi. Buning uchun Moskvadan, Yekaterinburg, qaysi shahardan kelib qatnashsanglar bo'laveradi. Hozir 22-chislo kuni mana ekranlarda ko'rib turibsizlar, 22-chislo kuni R3 junior bo'lib o'tadi. Undan keyin 28-chislo kuni yana bitta turnirimiz bo'lib o'tadi. Shu bilan bir qatorda har yakshanba shu sport zalda любительский turnir bo'lib o'tadi. Bu любительский turnirdan saralangan bayetslar xudo xohlasa she'rlar jangida chiqadi. Katta loyihani kutamiz, ko'ramiz, xudo xohlasa bo'ladi degan umiddaman va bu loyiha uchun juda ham aytayapman, ko'p kuch, energiya, vaqt, pul sarflaganmiz. O'ylaymanki, kelajakda she'rlar jangi hali moshinik qilib o'zini ko'rsatadi, ko'rasizlar. Keyingi savol, shuncha vaqt oralig'ida nima bilan shug'ullandingiz? Shuncha vaqt oralig'ida agar kim meni Instagramga obuna bo'lgan bo'lsa, demak dam oldim, O'zbekistonga bordim, to'y qildim, oilamga vaqt sarfladim. Lekin o'tirganim yo'q, yangi loyihalar bilan ham shug'ullanyapmiz. Tez orada tayyor bo'lib, uje sizlarga anonsir qilib ko'rsatib, aytadigan loyihalarimdan bittasi bu Battery do'stlar. Battery o'zi nima? Battery o'z atrofiga biznesmenlarni yig'adi. Shu bilan bir qatorda biznes qilmoqchi bo'lgan o'zbeklarga ham qo'ldan kelguncha yordam beradigan eng katta loyiha, mani seriozni loyihalarimdan bittasi deb bemalol ayta olaman. Chunki Battery'ga yillar davomida tuzib kelgan ekosistemamni xudo xohlasa tez kunda ko'rib, o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Battery o'zi nima? Har bitta rezidentga mana shunaqangi bokslar beradi. Bu boksni ichida do'stlar, bizni klubni kartamiz bo'ladi. Klubni karta har bitta rezidentda bo'ladi. Rezident bor yo'g'i 100 ta inson bo'ladi. 100 ta inson mana shunaqangi kartaga ega bo'lishadi. Bu karta do'stlar, NFC'lik. Bu kartani NFC'si bor. Telefoningizga yaqinlashtirgan paytingiz faqat shu karta orqali bizni ilovamizga kirasizlar va u ilovamizda juda ham ko'p o'zidan tashkil qilgan katta bir ekosistema bo'ladi. U ekosistemada investitsiya, kriptovalyuta, demak, networking bo'lib o'tadigan, bizni har oy 2-3 marta bo'lib o'tadigan bizni biznes strechalarimiz, shu bilan bir qatorda do'stlar, hammasini ko'rasizlar, eshitasizlar. Tez kunda bu haqida aytib o'taman. Hozir men gapirib bersam, emotsiyada juda ham ko'p narsani aytib berishim mumkin, lekin buni uchun oddiyna vipus qilamiz, ko'rasizlar, o'qib olasizlar. Shu proyektlar bilan shug'ullanyapmiz do'stlar. Hammasi hali oldinda, biz endi boshladik. O'ylaymanki, bu savolga ham javob oldinglar. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, hozirgi hayotda bo'layotgan holatga o'z fikringizni aytsangiz va odam o'zini shu holatda qanday tutish kerak deb o'ylaysiz? Endi hozirgi holat deb bo'lib o'tadigan mana shu Ukraina, Rossiya, NATO shu narsani nazarga tutib aytayotgan bo'lsangiz,
Demek en birinci aytadigan narsam ma bu siyosat kanali emas, ma siyosatga aralashmayman, lekin o'z fikrimga egaman, aytishim kerak. Men ham shu yerda muhojirman. Dunyo avvalgida hech qachon bo'lmaydi. Hozirgi realnostni qabul qilish kerak. Oson bo'lmaydi, to'g'ri. Juda ham ko'p kompaniyalar, juda ham ko'p zavodlar yopilib ketdi, juda ham ko'p muhojirlar ishsiz qolib ketdi. Panikada juda ham ko'pchilik ketib ham qoldi. Mani beradigan maslahatim, naborot, hozirgi kunda mana shu bo'layotgan xaosda o'z o'rningizni topib olinglar. Chunki krizisda ochilgan biznes yoki topilgan yo'l bu juda ham muhim. Ko'pchilik mana shunaqangi xaosda, krizisda o'zini yo'qotib qo'yadi. Biznesmen ham, oddiy ishda ishlaydigan inson ham nima bo'lmasa kerak. Iloji boricha mana shu paytda imkoniyat deb hisoblash kerak. Ishsiz qoldingizmi, ish topishga harakat qiling. İşte ishlayapsizmi, hozir qanaqangidir ishingiz bormi, yana bitta ish topib ishlashga harakat qiling. Oson bo'lmaydi. Mana shuni bilaman, oson bo'lmaydi. Harakat qilingki, yana bitta ish topib iloji boricha polnisi vkladatsa qilib ishlash kerak. Demak do'stlar, o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, mani bir necha bizneslarim bor. Bulardan bittasi aviakassa, ikkinchisi mana sport zal, uchinchisi Rahmonov production, to'rtinchisi, beshinchisi, oltinchisi, yettinchisi deb endi ayta olaman. Nimagaki, hozir men 2 marta ko'proq ishlashga qaror qildim. Avval 3 ta proyekt bilan o'zimni bemalol his qilardim. Masalan, 12 gacha uxlab ko'proq vaqtimni o'ylan bilan o'tkazishga. Hozirgi kunga esa yo'q, naborot turib, hozir yana bir ikkita proyektlarni qo'shib, kechasi 12 gacha ishlashga majburman. Shuning uchun 12 gacha ishlashga harakat qilyapmiz. Так что, mana maslahatim sizga, qo'ldan kelguncha ishlanglar. Ko'proq, yana 2-3 ta ishda ishlash kerak. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, Rustam aka, oldingi savollarimizga javob berdingiz, shu Rossiyada qolish kerak, ishlash kerak, mehnat qilish kerak deb, to'g'rimi? Yo'q, endi to'g'ri, lekin qolib ishlash men hal qilmayman, odam o'zi hal qiladi. Prosta bo'lib o'tadigan xaosda, krizisda panikaga tushib qolib, hamma ishini tashlab ketavermaslik kerak deyapti. Sizning ijtimoiy tarmoqlaringizni ko'radigan bo'lsak, har 2 kunda birida aviakassaning reklamasi chiqadi. Bu nimadan dalolat? Endi birinchidan, любой biznesni generatori bu reklama. Ikkinchidan, aviakassaga ham bir necha odam keladi. Misol, bu krizisdan foydalanib, juda ham ko'p mashiniklar paydo bo'lib, soxta biletlar sotayotganini ham guvohi bo'lyapmiz. Shuning uchun ham reklama qilib kelinglar. Misol, mana men Rahmonov, mana men nima desam bo'ladi, bloger. Chunki sizlarni aldonmayman. Ko'rsam, YouTube'ga chiqib bemalol sharmanda qilishlar mumkin degan maqsadda kelinglar, olinglar deb aytishim bu o'ylaymanki, polni normalni. To'y ko'p miqdorda odamlar uchun. Ну, блин, hozir ham reklama qilaman, do'stlar. Rahmonov aviakassasi pastda hozirgi kunda 3 ta joyda o'z faoliyatini olib boryapti. Sankt-Peterburg shahrida, Moskva shahrida, Moskvaning sentrida. Shu bilan bir qatorda o'zimni tug'ilib o'sgan, sevimli Surxondaryoda, Sarasiyo degan tumanda ham Krokusda 2-chi etajda aviakassam bor, bemalol borib, bu yerdan ishonchli va arzon biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Bu jir reklama ko'ryapsizmi? Qanday qilib men o'zimni mahsulotimni reklama qilmay? Do'stlar, shu bilan bir qatorda do'stlar ko'rib turibsizlar, R3 gym sport zalimizni. R3 sport zalida do'stlar, hamma sharoitlar bu. Oktagon. Bu yerda yana boshqa ligalarga ham chiqish imkoniyatlari juda ham ko'p. Kelasizlar, shu yerda trenovka qilasizlar. O'zbekistondagi sportchilar, sizlarga ham tavsiya qilaman, zborga bemalol kelishlar mumkin. Kelib, bu yerdan boshqa turnirlarga chiqishlar mumkin. Shu bilan bir qatorda do'stlar, banket, to'y marosimlari hamma narsani syomka qilamiz. Bu reklama. Ali, любой biznesda reklama bo'lish kerak. Reklama bo'lmasa odamlar qayerdan biladi, shu sizda Rahmonov productioningiz bor. Bu productionda hattoki kvadrokopterlar ham borligini kim biladi? Aytmasangiz. Hamma telefon raqamlar, hamma narsani ekranga chiqarib qo'ymaymiz, do'stlar, pastda kommentariyada opisaniyada ham. Shu bilan bir qatorda do'stlar, YouTube, Yandex, Zen hamma sotsiyetlarimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar, svyaz yo'qotmasligimiz uchun. Keyingi savol beradigan bo'lsak, hozir atrofda kuzatadigan bo'lsak, biznesmenlar dam olishga ketyapti yoki boshqa bir joylarga, shaharlarga, davlatlarga ketishyapti. Siz qayerda dam olmoqchisiz yoki dam olmoqchimisiz? Dam olmoqchiman. To'g'risini aytsam, juda ham ko'p ishladik.
judayam ko'p mehnat qildik, dam olish kerak. Lekin hozir kunda qayerga borish, qanday dam olish, men bir o'zim emas, men bir o'zim bo'lsa ertaga chiqib ketib bor dam olib kelardim. Mana eng katta hayotimdagi eng katta orzularimdan bittasi bu dunyo kezish. Buning uchun ham do'stlar, mana men o'zimga hattoki tatuirov qurib qo'yganman, shu orzuim esimdan chiqib ketmasin deb. Bu yer shari, bu joyga borgan paytimga atmetka qilaman. Dam olish masalasida o'ylaymanki, obunachilar yaxshiroq biladi qayerda dam olishim yaxshiroqligini. Oilam bilan birga, farzandlarim, oilam bilan. Buni kommentariyada yozsanglar, o'ylaymanki, qaysi bir kommentariya ko'proq like yig'ib, qaysi davlatga borishimni aytsanglar, dolsi uchun davlatga boramiz, nima uchun yo'q, dam olib kelish kerak bu. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, Rustam Rahmonov bundan buyog'iga qaysi formatda video qilmoqchi? Rustam ideya yo'q, ideya tugadi. Nima qilishni bilmayman. Yo'q, aslida unaqa emas. Qilmoqchi bo'lgan video kontentlarimdan bittasi eng muhimi, men o'zim uchun shu narsani tushundimki, endi biz old school juda ham eski video blogerlardan bittasi. Qilmoqchi bo'lgan formatlarim endi hayotimga bo'layotgan voqealarga bog'lamoqchiman har bitta kontentimni. Bulardan bittasi bu biznes sohasi. Men o'zimni bir katta biznesmen deb hisoblamayman, lekin katta biznesmen bo'lishga harakat qilayotgan biznesmen sifatida juda ham ko'p Rossiya hududida o'z o'rnini topgan katta-katta o'zbek biznesmenlari bilan kontent qilamiz, ularni biznesini razbor qilamiz. Polni o'rganib chiqamiz va qanaqangi instrumentlardan foydalanyapti, biznes avtomatizirinimi yo'qmi, biznes usiz ishlaydimi yo'qmi, shu hammasi haqida so'raymiz. A bunga esa bizning proyektimiz Battery sabab bo'ladi va Battery'ning ichida juda ham mushni biznesmenlar уже bor. Va tez orada ana shu kontent kutinglar. Biznes kontent bo'ladi. Ikkinchi kontent bu sherlar jangi, har xil trash talklar, мощный видео роликлар спортчилар ҳақида буни ҳам как проект сифатида кўряпмиз. А 3-чи масалада бу сизларнинг фикрингизлар менга ҳам жуда ҳам қизиқ. Қанақанги контентда видео роликлар қилсак, бу яхши бўлади. Буни эса фикрингизларни комментарийга ёзсангиз, жуда ҳам ўқиб кўраман ҳар битта комментарийни ўқиб кўриб, қанақангидир хулосага келамиз. Сизларнинг ҳам фикрингизлар жуда ҳам муҳим. Агар яхши идея берсангиз, o'sha ideyani topamizdi, 5000 kartalarga tashlab yuboraman. Muammosiz. Do'stlar, ko'pchiligingizlarda xabaringizlar bor, men Sankt-Peterburg shahridaman, lekin tez kunlarda Moskvaga ham bir ofisimizni ochib, Moskvada ham rivojlanmoqchimiz. Moskvani rinkiga oddiy qilib aytganda kirib kelmoqchimiz. Moskva rinkiga juda ham qiziq, chunki Moskvada hamma kipish Moskvada. Yana bir qiziqayotgan направлениям bu mana IT. Bu IT направлениеге ham qiziqishimning sababi aynan battery ilovasini biz yaratgunimizcha qancha pul berganimni men o'zim bilaman faqat. Demak, IT-shniklar maktabini yoki IT-shniklar komandasini tuzish maqsad bu. Agar siz IT-shnik bo'lsangiz, bizga aloqaga chiqing. Siz biz uchun juda ham kerakli insonsiz. Hamma kontaktlarni pastdan topsangiz bo'ladi. IT-shniklar, Rossiyadan ham IT-shniklar ketyapti. Bozor bo'sh, kelinglar bir normal ish qilaylik. O'ylaymanki, bugungi video roligimizni tugatsak, mana shu tempda tugatsak, yaxshiroq bo'ladi. Hammalarga yana bir marta assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Мощный видеороликлар бўлади. Лайк, комментарий, подписка, короче, нима қилишни ўзингизлар яхши биласизлар. Так что, хайр. Сизлар билан Рахмон Рустам эди. Биз энди қайтдик. Энди мощный бўлади ҳаммас. Зерикмайсизлар точно. Ҳозир ерда мен бир операторларни озгина қийнамоқчиман. Демак, қарайлар. Сиз агар Рахмонов каналига обуна бўлган бўлсангиз, сиз мощный инсонсиз. Agar like qo'ysangiz, undan ham mo'shni insonsiz. Agar kommentariy yozsangiz, demak siz vobshe zo'r insonsiz. Так что
Ay, işler gerek. Karoçi, boşladık. Battery hakkında kutuyla bu, bilin bu proyekt samoy moşnesi. Samoy moşnesi. Hayır. Sağ bilin, salamat bilin. Omazları çacın terk etmesin.